Sizlar mana Mayorskiy pochta, bu уже 3-chi avariya birdaniga. Mana bitta, ikkita, uchta, naryoda mana 4-ta oq Nexia. Qisqasi mana yo'llarda ehtiyot bo'linglar, Mayorskiy pochta mana bo'lgan narsa. 4-ta 5-ta mashina, nariga avtobus ham bo'lgan ekan. Shunga ehtiyot bo'lamiz, mana tumanning oqibatida Mayorskiy pochta o'zida ehtiyot bo'linglar, rohat ketaverish. Tuman bu kamerada tiniqroq ko'rinmoqda, lekin boru atak umuman 2-3 metrni ko'rib bo'lmayapti mana.